Assalomu alaykum, qadrli she'riyat ixlosmandlari. Bugun kamtarlik haqida bir she'r o'qiyman, eshitib ko'ringlar. Manmanlikni kiyma zar choponini. Kuch-qudrat, mol-davlat senda bo'lganda, bor yo'g'i bandasan, qullik nomingni Tangriga teng qilma baxting kulganda. Tangri xohlaganga baxt iqbol berar, xohlasa qashshoqdek sabringni sinar. Doim kamtarlikda yurgan insonni yaratgan suyadi, xalqi ham suyar. Qorning to'yib ketsa, ko'zni yog' bossa, ruhlarin shod etib mozorga borgin. U yerda yotibdi davronlar rossa, qabrini o't bosib yotishin ko'rgin. Sen uchun emasdir bo'lmoqlik kibor, oyog'ing ostida osmonmas yer bor, yuzingda dog'ing bor, dilingda g'ubor, beayb farishta bo'lmog'ing dushvor. Kamtar bo'l, hamisha chirog'ing yoniq, hatto egik boshni qilich kesmaydi. Kamtarin odamday o'zingdan qoniq, shunda or daraxting hech kim kesmaydi. Sog' bo'linglar.